أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Hürmetli kardeşler, biz bugün Sure Ali İmran'daki 32. ayete geldik. Allah subhanahu ve taala bu ayette Peygamber aleyhissalatu vesselam'a hitap kılıp müminlerge yetkizişne buyurup deydi. Estaizu billah. Kul ati'ullaha ve rasule fe in tevellev fe innallaha la yuhibbul kafirin. Yani ey Muhammed aleyhisselam, siz şunu den. Allah ve Allah'ın Resulü'ne itaat kılın. Eğer ular yüz örse Allah kafirlerine yaxşı görmeydi. Yani şu Kur'an'daki Allah'a itaat kılış temisinde kelgen ayetlerge köz yugurtken vaktimizde dikkat kılsak bazı urullarda Allah ve Allah'ın Resulü'ne itaat kılınlar dep ikisini bille keltirdi. Bazı urullarda Allah itaat kılınlar dep keltirdi. Bazı urullarda Peygamber aleyhissalatu vesselam'a itaat kılış hakkındaki ayetler Resulullah'a ayrı bir şekilde kelgen ehvallar var. Anakin keltiriş siğistimi mesela bugünkü ayette kul atiullaha ve rasule itaat kılınlar degan bir pilden birini keltirilib keyniga lafzul jalala Allah'ın ismi bilen Peygamber aleyhisselam'ın ismini aqdan bağlagan şekilde keltirilib. Yani Allah'a ve Allah'ın Resulüne itaat kılınlar. Aynı oxşaş bir şekilde keltirilib. Onun başka Sure Nur'un 54. ayetiga qarasak şuna bir ifadelerini kirib alaymiz. Kul atiullaha ve atiur rasul fe in tevellev fe innema alayhi ma hummile ve alaykum ma hummiltum degan ayette mi Allah'a ayrım pil keltirilib, Resulullah'a olan itaat pilisi ayrım keltirilib. Allah'a itaat kılınlar. Allah'ın Resulü'ne itaat kılmaya da ayrım. Ma ayette ikisi bir şekilde keltirildi. Andaki Sure Nisa'nın ayetinde 59. ayet ya eyyuhellezine amenu atiullah ve atiur rasul ve ulul emri minkum. Ma orunda mı Allah'a itaat kılınlar, Allah'ın Resulü'ne itaat kılınlar ve aranlardaki emirler. Ama müşahidin mezmunun aralığında kısık üçlük tegişlik dep qo'shib tegishlik bir gapdan birisi. Sure Nisa'da hazır okugan ayetimde Allah itaat kılınlar, Resulullah itaat kılınlar dep bulup aranlardaki iş igileriga, velilerge, yani sizlerge reis başlık Allah'a itaat kılınlar degan yerga vaqtida Allah'ta ayrım itaat pili keltirilgan. Peygamber aleyhisselam'a ayrım itaat pili keltirilgan, lekin ma ulul emri minkumga unda şekilde keltirilmagan. Endi agar hammasi biroqlam atiullah deb kelib, keyin xato kelgan bo'lsa, uni yana iboyatdan hozir biz o'qiyotgan Al Imronning 32. oyatiga o'xshash Allah'ın Resulüne itaat qilishga o'xshash buyruq deb tushunsak bo'ladi. Ayrım pil keltirilgan bo'lsa-mu, alohida ta'kidlash, Allohga itoat qilinglar, Rasulullohga itoat qilinglar o'xshash bir ma'noni alolaydi. Ammo mayatda Allohga ayrım pil keltirdi itoat qilinglar deb, Rasulullohga ayrım pil keltirdi Rasulullohga itoat qilinglar deb, ammo ulul emri minkumni yani başlık babıga kelgan vaqtda buni bağlab keltirdi. Bu bizga balkim bir ifade berishi mumkin. Allah'a itaat qilish itaat zot, yani Allah'a bevosita buyruq va itaat qilishga, Rasulullahga bo'lgan itoatmi zotli, yani mustaqillikka ega bo'lgan bir itoat, ammo ulul amri minkum bo'lgan itoat mustaqil itoat emas. Balki Allah va Allohning Rasuliga bog'langan shakldagi itoat. Yani bizning rahbarlar bizga işimizde ega olganlar, mayli o ulamalı olsun yoki siyasi rahbarlar olsun, Allah'ın Resulü'nün ko'rsatmasi bo'yicha mangsa, bunun da ergeçkerlerge itaat qilish vacip. Eğer o şekilde mangmasa itaat qilish vacip emas. Ama özümüzden gipiga qaytsak, Qur'oni Karimdagi bu xil ifodalar, Allohga itaat qilinglar degan yolg'iz buyruqlar, Allah ve Allah'ın Resulü'ne itaat qilinglar birga kelgan bir o'rinda qo'ygan buyruqlar. Resulullah itaat qilishga kelgan buyruqlar, masalan Sura Hashr'ninki "Va ma atakumur rasulu fakhuzuhu va ma nahakum anhu fantahu" degan oyatdagi Resulullahga kelgan, agishinglar, kelgan ishlarni ching tutinglar, to'sqindan yening degan bu buyruq
Nima uchun mushtavlut desa, biz balkim buni bu şekilde izohlay olishimiz mumkin. Qur'oni Karimda kelgan ahkomlar, ya'ni bizga hayotimizga tatbiqlanadigan, biz qilsin deb bizga buyruq shaklida qilingan ahkomlar 3 shaklda keladi umumiy jihatdan. Birisi Allah bevosita buyurgan. Tafsilot bilan uning ijmoliy ixcham va tafsilotini Allah o'zi bevosita bayon qilgan ahkomlar bo'ldi. Buningda hadislarda hech qanday bu to'g'rilik ma'lumot yo'q. Ya'ni mana shu vaqtda hadisning buningga hech aloqasi yo'q. Faqat Qur'oni Karimdan sap elinadigan bir ahkomlar bo'ldi. Bu ahkomlarga balkim atiulloh, ya'ni Allohga itoat qilish kelgan, Allohga yolg'iz itoat qilish kelgan buyruqlar buni ko'rsatsa kerak. Ondan keyin yana ahkomlarning yana bir xil turi Qur'oni Karim ijmoliy shaklda keltirilgan, ixcham shaklda keltirilgan. Buning bayoni, izohati Rasulullohga qoldirilgan. Masalan, Qur'oni Karimdagi sura Nurdagi 56-oyatdagi va aqimus salat va atuz zakat deb bilib keyin va atiur rasul deb keltirib qo'ygan ifodalar buni ifodasi kerak. Namoz o'qinglar, zakat beringlar dedi, keyin payg'ambarga itoat qilinglar elchilarga dedi. Nima uchun? Qur'ondagi mushu oyatni tutib namoz o'qiymiz desak, mushu oyatni tutib zakat beramiz desak, qanday namoz o'qiymiz, qanday zakat beramiz? Ya'ni bu yerdagi namozning tafsiloti, bütün namazlarning tafsiloti endi. Bomdodning 2 rakat ekanligi, vaqti, pishimning 4 rakat ekanligi, vaqti va boshqa namozlar, har xil turli namozlar bor. Bularning hammasi Qur'onda yo'q. Biz buni Payg'ambar alayhisolamning hadislaridan, sunnatlaridan olamiz. Zakatni beringlar dedi. Zakat beradigan turlar va ularningki miqdori, ishlatiladigan o'rinlar, masalan, bularning izohatlari, tafsilotlari hadislarda bor. Zakat beringlar dedi Qur'on. Ammo nimadan birsa, qanchalik birsa bu ahvolamiz hadisda. Shuningga aqimus salat va atu zakat deb bilib kengillam va atiur rasul degani namoz, zakat masalasida. Namoz va zakat masalasida Rasulullohga bo'ysun. Uning tafsilotida Rasululloh namoz masalasida sallu kama ra'aytumuni usalli. Men namoz o'qigandek namoz o'qinglar. Bu shaklda tafsilotimizga o'rgatdi amaliy orqali. Zakatlarning amaliy tafsilotimizga o'rgatdi. Xudu anni manasikakum. Qur'onda haj qilinglar deb hajning butun haj faoliyatlarini hammani Rasululloh xudu anni manasikakum deb mendan elinglar dedi. Mana bularning hammasida Qur'on ijmoliy ixcham shaklda apkagan Rasululloh tafsiliy bayon qilgan ahkomlarga qarata olishimiz mumkin. Allah va Allohning rasuliga bo'ysuninglar deb kelgan bu xil ifodalar. Oyatdagi mazmunlarni shu yerga qarata olishimiz mumkin. Undan keyin Rasulullohga itoat qilish haqida va ma atakumur rasul fakhuzuhu va ma nahakum anhu fantahu deganga o'xshash oyatlar va Rasulullohga itoat qilish haqida kelgan oyatlar. Bu oyatlar ya'ni ahkomlarning 3-xil turi bayonida deganimizda. 1-xil turi, 2-xil turi bayonida, 3-xil turi Qur'onda hech tilga ilinmagan. Qur'onda hech tilga ilinmagan. Rasululloh mustaqil shaklda bayon qilgan bir ahkomlar bor. Ya'ni Allah subhanahu va taala Rasulullohga hukm chiqarish, qonun turg'izish mustaqillikligini bergan. Nurg'un hukmlar Qur'onda yo'q, hadis orqali bayon qilinadi. Balkim Rasulullohga ergishinglar, Rasululloh akagani ching tutinglar, Rasululloh to'sqanini yeninglar degan bu ahkom Allohning Rasulullohga bergan vakolatchiligini, tafviz am deb qo'yamiz, ahkom chiqarish, qonun chiqarish huquqini bizga nisbatan ko'rsatsa kerak. Bu shaklda tushunsak, mencha xatolashmaymiz qarindoshlar. Oyatning o'ziga qaytayli, atiulloha va rasul, Allohning rasuliga bo'ysuninglar, dangi Muhammad alayhisalom. Agar ular yuz o'rsa, Alloh kufrlarni yaxshi ko'rmaydi. Endi bu yerda bir hukm chiqadi. Alloh bandalarni yaxshi ko'radi. Ammo yaxshi ko'radigan shart bor. Oyatlarda bayon qilingandek. Mushu shart amillasa Alloh bilan bandaning o'tirida muhabbat o'rtoqlashdi, shakllanadi. Bir nuqta alohida ta'kidlab qo'yay. Bandalarning Allohni yaxshi ko'rganining hech ishqa foydasi yo'q. Yani ilgari keyin qilinmaydi masalani. Ammo Alloh bandani yaxshi ko'rganida ishlar boshqacha bo'ladi. Buning boshqacha tarafi deganimiz, ya'ni foydasi bandalarga bo'ladi. Shu bu yerdagi masala bandaning Allohni yaxshi ko'rish emas, balki
Allah'mı bendini yaxşı görüş gerek. Bunun için Allah'ın bendini yaxşı görüş için şartlar var. Aldığın ayette bir yerde öptük. Yani itaat kılsanlar fettebi'uni yuhbibkumullah. Allah seni yaxşı görüp dedi. Ma ayette mi? Allah itaat kılanlar, Resulullah itaat kılanlar fe in tevellev eğer yüz örse Allah kupparlarını yaxşı görmeydi dedi. Yani itaat kılış, şu yolunu çağın tutup meniş, egişiş muhabbetini Allah'ın yaxşı görüşünün ki şartı. Eğer bu şart olunda olmasa biz her kanç Allah'ın yaxşı gördük değil, Allah bizni yaxşı görmeydi. Bizning Allah'ni yaxşı görmemiz bizga hech qanday ishni qilib madam Allah bizni yaxşı görmese. Çoxum Allah bizni yaxşı görüş gerek. Andın ki bizning ahvolimiz boshqacha bo'ladi. Endi bu yerda yüz örüş, ergeşmezlik ifadesini fe in tevellav ifadaladi. Yüz örüse de keynedilen acayip ağır cezadın birini bədi. Tellerimiz titriş gerek bu cezadın. Ne dedi? Allah kupparlarını yaxşı görmeydi dedi. Kupparını yaxşı görmeydi dedi. Yani meseleni kupuruk apırıp taqadı Allah subhanahu wa ta'ala. Peygamber aleyhisselam'a ergeşmezlik, Allah itaat kılmaslık, kupur yol, kupurgu mangan qadam degan işaretlerini qanday qilib turib. Şun bu yerda bir qarindoshlarimizga deydigan bir alayda tavsiyalarimiz birisi. Bir musulmonning Allah buyurgan, Resulullah buyurgan bir hükümni itiraf qilib turib, egeshkisi bor turib qilolmasligi boshqa masala. Ammo uni inkor qilishi ve onu tashlab o'tishi, fa in tavallav degani, unda oqisiga tashlab o'tib, "Yo'q, men buni qilmayman. Shumi gapmi?" deyishi boshqa masala. Bu yerda eskartilayotgan kufrlik masalasi dal ikkinchi xil masalaga. Şoň musulmon bo'lish sifati bilan shuningdan alohida hazar aylish kerakki, sening qilolmasliging boshqa masala, ojizliging boshqa masala. Ammo hukmga qarshi turib, bugungi zamonga uyg'un kelmaydi. Yoki mushta ishni qilandi, qanday qilib olaymiz degandek bir xil ifodalar, pozitsiya bilan unga qarshi turish bu boshqa masala. Allah bizni bundan saqlasin. Chunki bu kufrga olgan bir qadam o'zini islom doirasidan qanday qilayotganlik chiqarib o'tganlik bo'ladi. Eng to'g'risi, qilolmagan taqdiringda, mayli sabab qanday bo'lib kelsin, ey Allah, men ojiz bandankanman. Sen bu hükmünü kılanmaptımı, bu buyruğunu kılanmaptımı, kılanmavatımı, beni kılıdığan bir yerge ekegin, bana sabır vergin, güç kuvvet ata kılgın, benim günahımı keçirgin, degen bu pozisiya Müslümanға en yakışlık pozisiya. Adem Aleyhisselam bilen şeytanın ki hatalaşkan vakitte oturdu körelgen farkmış şu. Şeytanın pozisiyası başka, Adem Aleyhisselam'ın pozisiyası başka. Oxşamagan iki pozisiyanın neticesi de Adem Aleyhisselam'a tövbe verildi, günahı keçirildi, yol görüstüldü. Şeytan kıyamet gününe kadar lanet kılındı ve dozakka mahkum kılındı. Endi biz Al İmran suresinden 32. ayetga keldik arkadaşlar. Şunu okuvatımız. Biraz aldığımızda kaçsak, yani 18. ayetlerge kaçsak. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi qaimen bil qist la ilahe illa huvel azizul hakim degan ayetler kayıt kılımızda Allah şu yerde müminlerge özünün bir işkellikini ilan kıldı. Özü ortaya çıkıp guvalık verdi. Özünün hemmege kadir işkelliki, her işlerini en muvafık, en adaletlik bir şekilde uğurlaştırıvatkanlığı, Allah'ın aziz, galip, hakim, her qanday işte hikmetler iş kıldığanlığı, özünün mutlak kudret ifadesi olan türekten ülükni çıkardıgan, ülükten türekni çıkardıgan, kündüzüne kiçike kirgizdigan, kiçini kündüzüne kirgizdigan bu ahvalını körüstüp boğandan keyin bizge özünün yaxşı görüş muhabbet yolunu istedi. Qana qılsa bizni yaxşı görüdüganlığını bizge dedi. Sizler Allah'ın seni yaratqanlığını itiraf qilib, bunu suyungan bolsanız, bir vatqan nimetlerge suyunayotgan bolsanız, sizlarga bergan taklifat, vazifa, buyruqlarini nimet sifatida qabul qilinglar. Aqida masalasi ve aqida masalasidan shaxslab chiqqan
amaliy aqidaning bizda aks etishi, ifodalanishini bizga ko'rsatib turibdi. Allohga bo'ysuninglar, Allohning Rasuliga bo'ysuninglar. Bularning hammasi bizni iymon nuqtasidan boshlab amaliy suluk nuqtasiga qana qilyapti, akilyapti. Endi bu narsalar bizga nisbatan da qarab bu bak eg'ir ishlar ekan, qilib qo'g'ilmaydi ekan. Qanday ish qilib qo'g'ildi, ne? Bu ishlarning hammani qilib qo'g'illamdi degan bir tuyg'u kammaydi bo'lmaydi. Bilimiz Payg'ambar alayhisalom butun ummatlarga avatildi. Islom ummatlarga yangi bir narsa tuyuldi. Bu insonlarning qabul qilishi uchun biroz tez kelishi mumkin. Alloh subhanahu va taolo hamda keyingi 33-oyatda shu qatorliq masalalarning hammasining sizlarga yangi tuyulgan bilan amaliyotda inson dunyoga yaratilgandan tortib shu insonning hayotdagi yo'lini to'g'rilash uchun hayotini muntazamlashtirish uchun Odam alayhisalomdan tortib to Payg'ambar alayhisalomgacha hammasiga ko'rsatgan yo'lni mush ekanligi. Bu bir qig'ilomug'idek yoki yip-yangi hech kim qilib boqmagan bir ish emas, tarixdan buyon qilyotdi. Gerçi o'rin, zaman, sharoitni o'xshamaslik qilib ahkam o'xshamagan taqdirdami? Ama Adem Aleyhisselam'dan tortib ta Muhammed Aleyhisselamgacha bütün dinning asosiy prinsiplari, aqida qismi, ko'zqarash qismi, asosiy manhaj prinsiplar o'xshash deganni bizga ifodalab turishni da'vat etdi. 33-oyatda innalloha astafa Adama va Nuhan va ala Ibrohima va ala Imrana alal alamin. Allah subhanahu va taolo Adamni, Nuhni, İbrahim ailesini, Ali İbrahimni, İmran ailesini bütün dünyaga tanladı. Bularni xas bendiler kıldı. Muşlarni elçi süpütüde kişilerge qana kıldı. Evet. Bu Kur'an-ı Kerim'ninki adaleti. Bu adil bo'lgan zat ki Peygamber aleyhissalatu vesselam'a ve şu qatorliq biz ummatga bizden ilgirki aba ajdodlarimizninki ahvolini so'zlab beryapti. Uluğu yolga qo'yilmagan narsaning bizga yo'l qo'yilmaganligini, bizning qilayotgan taklif qilingan ishlarimizninki normal, bizning ota-onalarimiz, burunqi ajdodlarimizninki qilib kelayotgan ish ekanligini bizga qanday da'vat etdi. Endi oyatdagi istafa so'zi tallada tarjima qilim ya. Bir narsani mushu bo'g'idek deb insonlar o'tirisidagi mazmundan oydinlashtirsak, mushu bo'g'idek deb qalbidan rozi bo'lib tanlasa bir narsa istighfor bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo shu payg'ambarlarning hammasini Odam alayhisalomdan tortib oxirgisi Muhammad alayhisalom. Oyatda Muhammad alayhisalom yo'q. Ali Imronda bor. Ya'ni Isa alayhisalomning ishorat. Shu payg'ambarlarning hammasini, chunki ma oyat Muhammed Aleyhisselam ve onun ümmetiga qaratiladi emasmi? Bizga nisbatan masalaning xarakterini bayon qilib beryapti. Shunga shu yoqqa da'vat etdi. Shu payg'ambarlarning hammasini Alloh bularga rozi bo'lib, bularning qalbining Alloh bularga vahiy tushamisimi Alloh tarafiga talpinadigan, haqiqat tarafiga talpinadigan bunda pokiz saf kishilar ekanligi Allohning ilmi azalisida ino qo'qachqa mushlarni bizga payg'ambar qilib qana qildi. Avatdi bularga risolat, osmon risolatini bularning ustiga yukladi. Bu. Ondan keyin yana bir savol kirdi bu yerda balkim bizning qallamizga. Allah tanladı deb kelib Adem alayhissalatu vassalamga kelgan vaqtda kallamizga bir savol kelishi mumkin. Tamam, İbrahim alayhissalomni, Nuh alayhissalomni, İsa alayhissalomni, Musa alayhissalomni atrofidagi kishilar ichidan tanlagan bo'lishi mumkin. Ammo Adem alayhissalomni qanday tanlaydi? Adem alayhissalomning atrofida hech kim bo'lmasa, yolg'iz tursa, deyilgan bu savolga qarata Adem alayhissalomdan keyin keladigan avlodlarga qarata Adem alayhissalomni qanday qilgan, tanlagan degandek bir javoblarni qanday qilsak bo'ladi, bersak bo'ladi. Endi bilimiz Nuh alayhissalatu vassalam Adem alayhissalomga zamoni yaqin bizga nisbatan. O'z qavmi ichida 1000 yilga yaqin turdi. Ko'p kishilar ergashmadi. Sura Hudning 40-oyatida bu oyat bu masala tilga olinadi. Hatta iza jaa amruna bizning buyruqimiz kelib va fanat tanmuru ham su hammasi tishib chiqib qul nahmil fiha min kulli zawjayn ithnayn va ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl. Hammasi vayron bo'ldi. Alloh taqdir qilgandan boshqa hammasi vayron bo'ldi. To'pon balasi bo'ldi. Va man amana
iman etqanlar saqlanib qoldi, taqdir qilingan, saqlanib qolish taqdir bo'lgan kishilar. Va ma amana ma'ahu illa az bir qism kishilar iman etdi. Endi bu yerga qaragan vaqtida Adem alayhisolamning jannatdan zamonga tushirilgan vaqtida Adem alayhisolam jannatda bir azroq bunday praktik qilgan desak bo'ladi, azroq mashq qilgan, ma'siyat o'tkazish qanday bo'ladi, tavba qilish qanday bo'ladi, to'g'ri yo'l qanday bo'ladi, xatolash qanday bo'ladi, vasvasalar qanday shaklda qiladi. Buni o'zi hayot vaqtida o'zining bolalarga, avlodlarga mushakkilda yetkazib, mushakkilda ularning hayotini to'g'rilagan bo'lsa, insonning eng cho'ng o'xshamaydigan bir tarafi boshqa jonlilardan insonning dunyosi o'zgarishchan bo'ladi. Vaqtning o'tishiga ergashib, o'zgarib, Nuh alayhisolamning davri kelib bo'lguncha dunyoni kafir qoplab ketgan yani. Nuh alayhisolamningki 950 yil ularning orasida da'vat qilib, yaxshilik yetaklab, ergashgan odamlarni Qur'onim deydi: "Va ma amana ma'ahu illa qalil." Ozgina odamlar da'vat qildi. Endi Nuh alayhisolam bilan birga kemiga chiqqanlar sap mu'min kishilar. Ki ular kemidan tushdi, to'pon bolasi ekan. Yana undan keyin yana o'xshashlar. İnsanlar asta vaqtning o'tishiga ergashib payg'ambar, yani Adem alayhisolamdan tortib Nuh alayhisolamdan tortib payg'ambarlar bularda tikkan, bularda yetildigan qimmat qarash, yo'l manhaji asta zamonning o'tishiga ergashib dastlabda ahkomlardan boshlanadi. Ahkomlar eg'ir kelib, buni yengillatadi, asta yo'qaydi. An aqida qism qo'yib, butunlay moyada ikinci bir mu'min qavmiga kalab ketgan vaqtda yana payg'ambar keladi. Endi Allohningki bu rahmati yana payg'ambar kelishi. Yana payg'ambarlik, haqiqatan kelgan yana payg'ambarlik ilgari bo'lgan aqida, xabar va o'zgarmas narsalarni takror yangidan o'rtaga chiqadi. Hargiz yep-yangi narsa kelmaydi. Faqat yangi narsa nima desanglar, makan, zaman, insanның o'xshamasligiga qarab turib, sharoitga qarab turib o'zgaradigan ahkam, qonunlarda biroz yengilib o'zgarish bo'ladi. Normalda insonlarning qonunlarini 5 yilda bir, 10 yilda bir o'zgartirib turadi, chunki sharoit o'zgaradi. Bugun men boshqa odam bo'lsam, 5-10 yildan keyin boshqa odam bo'lishim mumkin. Bugun don tafakkuru, tasavvurimiz mandaroq ish tutishni mana ahvol bu ahkam, qonunlar o'zgarib turadiganligini. Ammo aqida masalalari, yo'l, prinsip masalalari asla boshdan oxiri o'zgarmaydi. Endi ummatning ichida to'g'rilikni, shu yo'lni yaqalab mangadigan bir xil vijdoniy tuyg'u urdi ummat a'zolarida. Mush vijdoniy tuyg'u insonni shunda xatolash qilyapsa, darhol keyin keltiradi. Bu orqali ummat normal yo'lda mangan bo'ladi. Ummatning to'g'rilikka saqlanib qolgan bo'ladi. Endi mush menda yo'qolib, mush vijdoniy to'g'rilik tuyg'usi menda yo'qolib, o'zim to'g'ri yo'lga qaytaramog'idek holga kelsa, xato ishni qilsam, buni ayblanmog'idek holda kelsa, yana bir qarindishimda, ya'ni ijtimoiy to'g'rilik tuyg'usi qolib qoladi. Jamiyatdagi shaxslarda tugandan keyin jamiyat qolib qoladi. Jamiyat ya'muruna bil ma'ruf va yanhauna anil munkar deganga o'xshash yaxshilikni buyurib, yomonlikdan to'sish qoidasiga asosan shaxslarda o'zi to'g'ri yo'lga yetaklayolgudek ahvol qolmagan vaqtida jamiyatda qolib qolgan shu xil tuyg'u bilan, shu xil mas'uliyat bilan, ya'ni inson tuzilib to'g'ri yo'lga boradi. Endi shaxsda qolib qolmadi, jamiyatda qolib qolmadi. Asta xatolik, yo'ldan chiqish, to'g'rilikdan chetlash yamrab ketdi. Hech kim inkor qilmayotgan bir narsaga aylanib ketgan vaqtida bir payg'ambar keldi. Bu payg'ambar mo'jiza orqali o'zining payg'ambarligini isbotlaydi. Ondan keyin ummat, jamiyatga o'zining asli yo'li bo'lgan yo'lga buni qana qiladi, yetaklaydi, qaytaradi. Bu Adem alayhisolamdan tortib payg'ambar alayhisolamgacha bo'lgan payg'ambarlar prinsipi. Yo'l bir. Endi Allohning irodasi shuki payg'ambar alayhisolamdan keyin payg'ambar kelmaydi deb belgiladi. Bu ne demek bu? Bu şunu demekki qarindoshlar, payg'ambar alayhisolatu vasallamdan keyin islom jamiyatida, islom ummatida to'g'rilikni yaqlaydigan qarash aslo tugamaydi. Tamam, shaxslar xatolashishi mumkin. Shaxslarda to'g'rilikni yaqlaydigan, adolatni yaqlaydigan, xatolashsa o'zini qaytaradigan ahvol tugishi mumkin. Lekin islom ummatida
Peygamber aleyhisselamdan keyingi islom jamiyatida qiyomatga qadar shu ahvol davom etdi. Şoňlaşqa Qur'anda ma milletni Peygamber aleyhisselamның ummetin demekçi. Muşu ummetni bütün ummetlerge guwaçy ummet Allah'ın kıyametke kadar amanatını üstüge ağan ummet dep tariflenişi ejeplerlik emas. Çünkü Peygamber kelmeydi o. Kuntum Surah Al-İmran'ın 10. ayet aldığımızda geliyordu. Kuntum hayra ummetin en yaxşı ummet. Uxrijat lin-nas işlerge çıkarılgan. Ta'muruna bil ma'ruf. Yaxşılıkka buyuruslar. Ve tenhauna anil munkar ve tu'minuna billah. Yamanlıkni tutuslar, Allah kışınızlar. Yani bu yerde bir işaret vakırındır. Şunun işi neydi? Ma ummet to'g'ri yo'ldan adashmaydi. Shaxslar adashishi mumkin. Ummatning ma'lum parchalari yo'ldan chiqib ketishi mumkin. 100 yillab dindan murtad bo'lib ketishi mumkin. Ammo ummatning vujudida shunday bir immonat borki, o'zini o'zi keltira oladigan, yo'ldan chiqib ketganlarni tortib akilib yo'lga akira oladigan. Bugun islom dunyosida A millet yo'ldan chiqib ketishi mumkin. Uni ma millet tortib akiladi. Ata ma millet yo'ldan chiqib ketishi mumkin, A millet tortib akiladi. Tarix qarab baqsak buning amaliy isboti. Ammo islom ummati o'rtaq bir ummat urusbiti bilan asla yo'ldan chiqib ketmaydi. Balki buning a'zolari, parchalari andamında chiqib ketadigan ahvollar bo'lishi mumkin, lekin ummat bo'lish sifati bilan ma yo'ldan to'g'rilikdan chiqib ketmaydi. Ya'ni tarixdan buyon saqlanayotgan Allohning hayot manhaji ma ummatdan o'chmaydi. Ma nuqtani hargiz esimizdan chiqarmaslik kerak. Shunlashqa bu ummatdan keyin, ma ummatning payg'ambaridan keyin ikkinchi payg'ambar kelmaydi. Qilingda ma nuqta aniq bo'lsin. Agar shaxslarmi o'z-o'zini to'g'ri yo'lga yetaklay oladigan bir ahvol qolmaganida, jamiyat, islom jamiyati, ma ummatning jamiyati o'zining to'g'ri yo'ldagi holatini saqlayanmoqdek bir ahvol bo'lib qolsa, cho'qim Alloh payg'ambar degan payg'ambar avatdi, lekin avatmayman dedi. Oxirgi payg'ambar qildi. Ma ummat cho'qim o'zining to'g'ri holatini saqlab qola oladigan ummat. Yani ayet şunu demek ki Adem Aleyhisselam'ın keyinlam ummetlerde gafletlik paydo bo'lib turgan. Adem Aleyhisselam'ın onu qartatanlagan, Nuh Aleyhisselam'ın onu qartatanlagan ve ondan keyinki Ali İbrahim Aleyhisselam'ın ki ballar İsmail Aleyhisselam, İshak Aleyhisselam şunu münasiblik peygamberlerini şunu tanlagan, Ali İmran'ı şununla tanlagan. Biz adet İbrahim Aleyhisselam'ın peygamberlerin adisi deymiz. Küçük vaktimizde akide kitaplarında siz qaysi millettensiz İbrahim milletinden deydik. Yani bu bir ümmet hukumet to'g'risidagi gap. Yani peygamber İbrahim Aleyhisselam bütün peygamberlerge vekillik qiladigan bir peygamber. Endi oyatdagi tushuniksiz masala qolmadi illaki Ali İmran degan bir so'z bor. Al İmran. İki İmran bor tarixda. Birisi Musa Aleyhisselam'ның Harun Aleyhisselam'ның atası İmran. Musa Aleyhisselam'ның bir Meryem deb bir singlisi var. Şu tarix bazı kitaplarda Meryem binti İmran'ның qizi Meryem deb kelib qolsa, ashu Meryem İmran bo'ladi. Bu bir İmran. Del bazı kitaplarda izlengüçler erişip kaldığı yemişçe. Yeni bir İmran var. Meryem Aleyhisselam'ның, İsa Aleyhisselam'ның annesi Meryem Aleyhisselam'ның ki atası İmran. Yani ma ayetteki Al İmran kim o? Tarihi nimelerden sürüştü kılsak ma ayetteki Al İmran'daki İmran Meryem Aleyhisselam'ның atası İmran. Bunun dadısının ismi Masan. O Süleyman Aleyhisselam'ın tutuşudu. O Davud Aleyhisselam'a, Davud Oşi'ye, Oşi Yahuza, Yaqub Aleyhisselam'ın balası. Bu şekilde tutuşudu. Yani bunu biz ne qarab durup, mesela ayetteki Ali İmran'ı Meryem Aleyhisselam'ın ki, yani İsa Aleyhisselam'ın ki çoğun atsı deyimiz dese, çünkü ayette Ali İmran'ı biz talladık dep bulup, ayette. Ayetinin kendiliği, yani kendiki ayette فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ وَأَنْبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم. Yani ma 38. 37. ayette hazır biz okuyatkan ayetin kinki ayetlerde kelgan tafsilat İsa aleyhissalamның anısı olan Meryem aleyhissalamның ahvali. Biz muşunun delili bilen yukarıdaki Al-İmran'ni Musa aleyhissalamның atısı İmran emas, belki İsa aleyhissalamның anısı Meryem aleyhissalamның atısı İmran dep. Ondan başka Zekeriya aleyhissalam Azanның oğlu. Azan İmranның atısı Mathanның zaman dışı bir zaman yaşagan. Yani bu şu demek ki Zekeriya aleyhissalam kipil oğunu Meryem aleyhissalam, İsa aleyhissalamның anısı. Muşu tarihi noktalardan biz Maya'daki İmran şu Meryem aleyhissalamның atısı olan İmran degan bir şekilde düşünsek bunu da qarindoshlar. Onun keyingi ayeti qisqagina ayet qaldı, yani ayetning xulosasi şekilde zurriyeten ba'duha min ba'd. Bu Adem aleyhissalamdan tortib payg'ambarlarcha bo'lgan payg'ambarlar hammasi o'zaro bir-biriga qarindosh, bir-birisining avlodi hisoblanadigan, bog'lanadigan mana payg'ambarlar. Alloh hammani anglab, bilib turuvchi. Endi avlod, yani qarindosh, zurriya asli bala, nasab degandek ma'no ifodalaydi. Bu yerdagi avlod, ota, bala, qarindosh degan ma'noni so'zlagan vaqtda nasab ifodasi mi yoki din qimmat qarash ifodasi mi? Tabiiy ki din qimmat qarash ifodasi. Din qimmat qarash ifodasi. Nasab masalasi emas. Chunki sura Baqaraning 124-oyatini o'qib o'tdik. İbrahim aleyhissalamni Alloh subhanahu va taolo sinidi, imtihondan o'tdi. Shu vaqtda inni ja'iluka lin-nas imama. Men seni kishilarga rahbar, imom qilma degandan keyin mening avlodimdan chu degan vaqtida Allah subhanahu wa ta'ala'nın bergen cevabı la yanalu ahdi az-zalimin. O senin evladın olup kesse mi? Senin yolunda mağmasa, üzgün zulüm kılsa, onunla bu hukuk, bu imtiyaz, bu vazife birilmeydi. Ne olanda? Peygamberler arasındaki zurriye, özara qarindosh, özara bir-birisining urug' tuqqan degandagi ma munosabat nasab nuqtasidagi emas, balki ip mengayotgan yo'l, manhaj, qimmat qarash nuqtasidan belgilanadi. Chunki bular imam, rəhbər, toğruğu yetakligüchi, qan mirasçısı emas. Bulağı birovning ki mirasxo'r bo'lishi, mushu etmengayotgan aşı yetaklash, da'vat, manhaj, Allohning ta'limoti, Allohning dini, mushu nuqtalarda o'rtaqlashsa, bular birisi-biriga, birisi nima bo'ladi? Mirasxo'r bo'ladi, avlod hisoblanadi, qarindosh hisoblanadi. Payg'ambarlar o'zaro qon mirasxo'r emas birisi-biriga. Qan urug' tuqqanchilik yo'q birisi bilan yuqorida deyilgan o shaklda emas, balki yo'l, qimmat qarash, manhaj, din urug' tuqqanchiligi. Sura Tavbaning 67-oyat menda bir ahvolni ko'ramiz. Munofiq erlar, munofiq ayollar o'zaro ular birdir, ba'duhum min ba'd. Ular yomonlikqa buyuruydi, yaxshilikdan tusudi, qo'llarini tutib oladi, Allohni unutdi, Alloh ularni unutdi deb kelib, munofiqlar fasik. Nima? Munofiqlar bir o her qancha tuqqan bo'lmasin, munofiqlardir. Tuqqan bo'lmasin, kuffarlardir. Shunga birovlarning bir yo'lda mengishini, birovlarni bir deb hisoblashda, ularning so'zlashayotgan til asos emas. Bir nuqtani qo'ysin. Yoki ularning urug' tuqqanchilik asos emas, balki mengayotgan yo'l asos. Yo'l har turli millatlarni, har kishilarni birga aylantirishi mumkin, ammo til bir o'g'anliq, yo'l boshqa bo'lsa. Qan bir o'g'anliq, yo'l boshqa bo'lsa, insonlarni birlashtirolmaydi, insonlarni birlik hosil qilolmaydi. Shuning bilan bugungi darsimiz shuning bilan oxirlashdi vaqt munosabati bilan inshaalloh keyingi soatda darsni davom ettiramiz. Hammalarni Allohga omonat qildim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.